Assalomu alaykum, mening ismim Oygul, Gizmo Business Club'ı O'zbekiston bo'yicha vakiliman. O'qish 3 yil davom etadi. Bizda foundation kerak emas, nemis tilini bilishlik kerak emas. IELTS 6.0 dan kam bo'lmasligi kerak. To'lov kontrakti 7000 euro, lekin buni birdaniga to'lash shart emas. 1 yil davomida bo'lib-bo'lib to'lasa bo'ladi. Kimda kim qiziqqan bo'lsa, bizni mana hamkorimiz, ishonchli vakilimiz Target Education bemalol bularga murojaat qilib, bizning o'qishimizga anketani bular orqali topshirishingiz mumkin. O'ylaymanki, bu yaxshi samaralar berib, Target Education'da IELTS darajalarini, ya'ni ingliz tili darajalarini bizga talab qilinadigan darajaga yetkazib, Gizmo Business School'da Germaniyada tahsil olish imkoniyatlariga qo'l keltirishadi talabalar. Rahmat katta.